Dadasi, dim ajoyib o'ynab turibmiz. Boring, bitis to'kilsin. Happy birthday to- Kechirasiz, sizni ayolingiz tug'ilgan kunimi? Ha. Счёт siz to'laysizmi? Ha, katta xolang to'laydi, man to'layman. Qancha bo'ldi? 1300 dollar bo'pti, aka. Nimani go'shtini yedi bular? Otnikini. Ay. Endi patida bu. Ya patingga bor, yo'qol. Sog' bo'ling. Bu ketaylik. Ota, bugun mani tug'ilgan kunim. Voy, yo'q, bugun adang. Havo. Dim zo'r bo'pti, dim ajoyib. Boring, mollarni tagini tozalang. Mol. Ha? Larni tagini tozalab kelay. Ha, suv ham bering. Beraman. Xotin, sani tug'ilgan kuningda 1300 dollar ketdi, ha, patingga. Aytmang, dim zo'r bo'ladi. Manikini nima qilamiz? Siznikini вообще zo'r narsa o'ylab qo'yibman. Zo'r bo'ladi sizniki. Qanday narsa, nima bo'ladi? Kechki payt bitta чётко qilib qo'tir barak pishirib beraman. Turqing qursin. Xotin. Voy, hang. Hang. Shu man ham o'rtoqlarimga bugun bir patini bir o'tirishchani qilib bersammikan? Hazillashdim, hazillashdim. Hech qachon bizda tug'ilgan kun bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Faqat sizlarniki parti bo'ladi, вечеринка bo'ladi. Biz erkaklar odammi? Tug'ilgan kun qilasizmi? Tavba qildim, qilsam agar o'lay agar. Qo'tir barak yeyman man, qo'tir. To'xtating shu zamonni, bugun tug'ilgan kuni.